Mana bu bizi ishxonamiz Dublindagi shafyorlar uchun informatsiyalar va mana bu erkaklar uchun kiyim-kechak va orqa tarafda dush va hojat. İş boshlashdan oldin kirib suv, kafe, choy tayyorlash mumkin. Agar zavtrak abit o'zingizga to'g'ri kelib qolsangiz, hop, ya ko'cha narxidan yarim narxda sotiladi bu yerda, arzonlashtirilgan. Bu yerdagi ishchilarga qulaylik qildirish uchun bu yerda suv, bu yerda reklama. Bu yerdan tashqarini tomosha qilish mumkin, faqat kechasi. Parkovka qilishyapti. Konteynerdan to'ldirib tayyorlashyapti. Lekin bu yerda suv bor, filtrlangan, olishingiz mumkin. Bu yerda telefonlaringizni zaryadga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Pro, Samsung, iPhone, qaysi? Bu yerda naqd pulga sotib olasiz. Bu yerda o'zingizga kafe.